Assalomu alaykum, YouTube ahli, sizlar bilan Oybek To'rayev. Xo'p, bugun biz intervyu haqida gaplashamiz. Sezayotgan bo'lsanglar, biz ataylab muzga qo'yib yubordik. Asli men qarsaklar ostida chiqib, sizlar to'xtatmasligim kerak. Rahmat, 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 rahmat deyishim kerak. Bir qarashda intervyu olish juda oson yoki oddiy ishdek tuyuladi. Ammo agar siz suhbatdoshingizdan qimmatli ma'lumotlarni olishni istasangiz, bu uchun albatta harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Ayniqsa suhbatdoshingiz siz bergan savollarga qiziqmasa turgan gapki, muvaffaqiyatsiz intervyu tashkil qilinishi mumkin bo'lib qoladi. Как вы считаете, сколько, по вашему мнению, должен зарабатывать успешный человек в нашем городе? Стой. Минутку. Ты знаешь, кто я? Я вор. Ba'zida sizning auditoriyangizga qiziq bo'lgan shaxsga nisbatan savollar to'planib qoladi va bu ko'pincha jamiyat arboblari, siyosatchilar, amaldorlar va elchiga san'atkorlar bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda bunday loyihalar YouTube algoritmida yetarlicha topiladi. Shaxsan o'zim bir nechasini, ya'ni o'zbek tilidagisini bir nechasini kuzatib boraman. 33 savol, o'smindagi bolalar, ular loyihasi, intervyu TV, Chotki TV'ni yakka-yakka loyihalari shular jumlasidandir. Lekin bularning orasida menga eng yoqadigani Lazzaki Hamidovni ular loyihasi hisoblanadi. Chunki suhbatdosh tanlash, uni yetarlicha o'rganish va savollar ketma-ketligini his qilishi menga shaxsan menga juda yoqadi. Fuqarolik pozitsiyangiz yo'q deya fikr uyg'ondi-da. Qanchalik darajada mana fikrim to'g'ri yoki noto'g'ri? Umuman korrupsiyani hamma yerda yo'qotish kerak. Bu narsani qilish qiyin. Xo'p, ishni nimadan boshlash kerak? Albatta, suhbat mavzusini chuqurroq o'rganishdan boshlashingiz kerak. Internetda, ijtimoiy tarmoqlarda va forumlarda nimalar deyishmoqda, qanday mishmishlar uni atrofida kezib yuribdi. Bunda mini tadqiqot ushbu mavzuning hali qaysidir jihatlari ko'rib chiqilmaganligini va bu orqali odamlarga qanday yangiliklar ulashish kerakligi to'g'risida biroz bo'lsa-da sizga yordam beradi. Ha, aytgancha sizni adashtirmasliklar uchun suhbat mavzusidan, suhbatdoshingizdan kam bo'lmagan holda bilishingiz kerak bo'lmasa, ancha-muncha noqulay holatga tushib qolishingiz ehtimoli yuqori. Pragaga ketding. Qayergadir ketdim. Men uchun har qanday davlat chet el edi. Chet elga ketdim. Meni nimagadir o'rgatishi mumkin bo'lgan muhit kerak edi. Lekin Praga unaqa joy emas. Shoshma. Pragaga kelding. Mana Karlov most, Staropramen ichyapsan. Yana nima qilding? Hamkasblaringiz, yaqinlaringiz va qarindoshlaringiz qanday savollar berishingiz to'g'risida maslahatlar so'rashingiz bu ortiqchalik qilmaydi. Ba'zan ulardan original va o'ta kamyob bo'lgan bir g'oyalar uchrab qolishi turgan gap. Savollar ro'yxati o'zaro mantiqiy va bog'liq bo'lishi kerak. Asosiysi sizni ular miyangizda bo'lsin. Ya'ni siz nima deyotganligingizni o'zingiz bilib turing. Va albatta loyihangizda hech qayerda berilmagan va hamma javob bera oladigan savol bo'lishi tomoshabinlar uchun o'zgacha bir emotsiya bag'ishlaydi. Orzudagi O'zbekiston qanday bo'ladi? Boshqa qiyin savollarga. Shaxsan o'zim kimdandir intervyu olmoqchi bo'lsam, albatta ishni o'rganib chiqishdan, ya'ni o'sha shaxsni o'rganib chiqishdan boshlayman. U kishi nima qilgan, qayerda, nima qiladi, uning do'stlari kim, xullas va hokazo. Barcha-barchasini o'rganib chiqish, albatta o'sha do'stlari bilan, yaqinlari bilan ham biroz bo'lsa-da, qisqa vaqt bo'lsa-da suhbat qurishingiz, o'sha kichik bo'lsa-da qanaqadir savollaringizga javob olishingiz, uni, u kishini yoki sizni suhbatdoshingizni yaqinroq bilishingizga yordam beradi. Gapga chechan yoki kam gap, qiziqqon yoki sovuqqon, uning siyosiy va hayotiy qarashlari qanday? U qanday mavzular uchun intervyu berishini afzal ko'radi va kimlarni yoqtirmaydi? Bularning barchasini bilish sizga muvaffaqiyatli intervyu rejasini tuzishga yordam beradi. Agar men tanlagan inson mana qarashlarimga to'g'ri kelib, undan nimadir ololaman va juda yaxshi intervyu chiqadi degan bir o'zimda ichimda qanaqadir aminlik bo'lsa, albatta u kishidan nima deydi, birinchi ruxsat so'rayman va kunlarini kelishib, uni vaqtini to'g'irlab, suhbatga chaqirgan bo'laman. Hech sizni o'z kasbingizga nisbatan afsuslanish bo'lganmi? Tak. Endi bu, ya'ni bekor tanlagan ekanman. Yaxshi savol bo'ldi. Bu bundan bir necha yil oldin bo'lgandi. Endi bu hayotda har xil fikr keladi, hammasi keladi. Suhbatdoshingizga qanday savollar berishingiz kerak? Bu juda ham chuqur savol.
Shunday savollar borki, bir marta beriladi, keyinchalik u savollarga hojat qolmaydi. Shunday savollar borki, yillar davomida o'z kuchini yo'qotmaydi va har kim ham bu savolga javob berishi mumkin. U shunday savollar borki, bir kishi uchun aynan o'sha shaxs bera oladi bu savollarga javobni. Nima desa bo'ladi? Va u kishidan boshqa hech kim sizga bunaqa javobni bera olmasligi turgan gap. Savolni qarang endi. Yozishdan oldin yumshoqmi, qattiqmi deb qo'yadi. Bu bilimni oshib ketgandanmi yoki yetmagandanmi bu? Xo'p, bu savolga chuqurroq bir yondashib, bu savoldan javobni mandan emas, 33 savol loyihasi egasi Muratulla aka Andijoniydan olishingizni istadim. Bundan bir necha oy oldin Instagram tarmog'i orqali Muratulla akaga savol yo'lladim. Va ular hech og'rinmay menga savolimga javob berdilar. Juda ham xursand bo'ldim to'g'risi. Xullas, rahmat. Kimga qo'shilgan ekan. Maslahatim, o'tiringlar komanda bilan. Ya'ni bir o'zingiz bo'lsangiz, bir o'zingiz. Yoki birorta do'stingiz bilan yaxshi fikrlovchi, fikr almashuvchi insonlar bilan ko'proq suhbatda bo'ling. Savollarni hozirgi kechki kunduzdagi insonlarni qiziqtirayotgan va qiynayotgan narsalarda topishga harakat qilasiz. Ko'p narsalarda insonlar qiynalishadi, ya'ni qaror qabul qilishda bu to'g'ri yoki noto'g'riligi. Shu to'g'ri yoki noto'g'riligini isbotlab beruvchi savollar ketma-ketligi bo'lsa, suhbatdoshingizga beriladigan. Bu boshqa insonlarga naf bo'ladi. Suhbat davomida yana maslahatim sizga, do'stim. Suhbat davomida birovning shaxsiy hayotini ochib beruvchi, g'iybatga sabab bo'lib qolmaydigan savollar tuzishi shart. Bo'lmasa u narsa sizga nabarotiga, ya'ni gunohga ishlashni boshlaydi. Bu narsadan ajra olish ham mumkin, gunoh olish ham mumkin. Kuzating, nechta odam intervyu qilyapti hozir va qaysi biriniki qanaqa turda. Xullas, intervyu boshlanishidan oldin siz loyihangizni qanday boshlanib, qanday tugashini ko'z oldingizga keltira olishingiz kerak bo'ladi va xayrlashishdan oldin suhbatdoshingizga maroqli suhbat uchun va sarflagan vaqti uchun tashakkur aytishni unutmang. Xushmuomalalik va odob-axloq professional jurnalist va blogerning o'ziga xos belgisidir. Bizda hozircha shular, sizlar bilan yaqin vaqtlar ichida Oybek To'rayev bo'ldi. Shu vaqtlar mobaynida sizlarga foydali kontent ulashdim degan umiddaman. Fikrlaringizni izohlarda qoldirishni va do'stlaringizga video rolik yoqqan bo'lsa ulashishni unutmang. Ko'rishguncha.